Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Arzon sizga kanalida sifatli va arzon mashinalar joylashda davom etadi. Kamoldan Avtoga 2013-yilda ishlab chiqarilgan Spark легендарный, hamyonbop, kirabob, xalqbob, uyimga, ishimga, doktorman, o'qituvchiman desangiz ham bemalol tushadigan Spark mana 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgan masofalari ham juda ham oz ekan. Ichki holatlarini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Чехол, evakor полик joylangan, Tesla monitor bu tomondan bitta ko'rsatib qo'yaylik. Mashinamiz juda ham chiroyli, go'zal holatda ekan. Balonlari yaqin, yap yangidek bo'lib turibdi. Xo'p, ichiga kiradigan bo'lsak, mashinamizni Tesla monitor, rullar, yurgan masofasi Bizgacha bir soat 101 foydalanish ming mumkin. 101 418 kilometr deyapti. Do'stlar, bu kim nimaligini bilsa, kommentariyada yozib ketsin. To'g'risi, aqlim yetmadi. Mashinamizga pultlar o'rnatilib qo'yilgan ekan. Ichki holatlari ko'rsatib o'tdim. Motor holatlarini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Arzon sizga kanalida ushbu mashinamizni narxi 4900 dollar kami bor deyilyapti. Motor расход lari yo'q. Toshkent motor ekan. Ko'pchilik savoliga javobimiz. Xullas kalom, olasiz, minasiz, xohlang kira qiling, xohlang uy ishlaringizni bitiring. Narxini aytib o'tdim. Pastga egasini nomerini qoldirib qo'yamiz. Aloqaga chiqib savdo qilsanglar bo'laveradi. Bizni kanalni kuzatishda davom etinglar.